Hijoblanishga majburmisiz? Har kimning o'z qiyofasi bor. Politsiyani, askarni, ha? Nega bor? Nima degani nega? Farqlash uchun. Ishda ayoldir, erkak. Ahmoqgarchilik. Hijobsiz ayollar shunday erkak hisoblanadimi? Qara, ayol go'zaldir. Judayam. Lekin hijoblanish nima degani? Berkitmoq, ya'ni sir saqlamoq deganidir. Dengizning yuzasida axlatlar yotadi. Chuqurida esa nima bo'ladi? Marvarat, olmos, oltin bo'ladi. Xuddi sen kabi. Go'zal qizim, ayol go'zaldir. Ayolning go'zalligini shunday berkitish kerak, chunki u qimmatbahodir.